Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Yangi Gufel mototsiklimiz keldi. Люлька li. Yonida jiyani ham o'tirsa bo'ladi. Muhammad Loyiq ismlarini yozib berdik. Toshkent shahriga доставка qilib beramiz. Jiyanimiz 7 yosh, 8 yoshgacha bola bemalol sig'ib uchib yursa bo'ladi. Yonidagi jiyani ukasi bo'lsa, maza qilib yonida 4 yoshgacha, 4,5 yoshgacha bola bu yoqdan ushlab olib yonida yursa bo'ladi. Orqa chiroqlari ham yonib turadi. Orqada bagajchasi bor, ichida зарядчик lari bor, zaryadkasi bu yoqqa tiqilinadi. Xo'p, ballonlari uchtasi ham резиновый bo'ladi, yumshoq ballon. Ikkita ballonni orqasida motor joylashgan, 35-40 kilo atrofida yuk ko'tara oladi. Oldi главный chiroqlari ham yonadi, полицейский chiroqlari ham yonadi, bu yoqdagi pastdagi chiroqlari ham yonadi. Narxi 220 dollar, O'zbekiston bo'ylab доставка miz bepul. Sizlar ham заказ beringlar. Hozir jiyanimiz полицейский chiroqlarni ham yoqib beradi. Buni faqat o'zi qo'lda boshqariladi, pulti bo'lmaydi buni. Oyog'ida tormozi ham bor. Bu joyda tormozi bossa, tormozi ham bosilinadi. Bu joyda полицейский chiroqlari ham bor. Juda ham zo'r chiqqan. Oldi главный chiroqlari ham yonib turadi. Bu yoqdan start stop knopkasi, o'chirib yoqadigan, oldiga orqaga yuradigan knopkasi, сиденья lari yumshoq эко кожа li bo'ladi. Sizlar ham заказ beringlar, salomat bo'linglar. Jiyanimiz hozir полицейский chirog'ini yoqib uchib beradi. Orqa tarafdan ham ko'rsanglar bo'ladi. Muhammad Loyiq ismini orqasiga ham qo'yib berganmiz. Salomat bo'linglar. Bizani Telegramdagi Haydovchi Bolajon Telegram kanalidan kuzatib boringlar. Haydovchi Bolajon yozuvini orasini uzmasdan turib lotin alifbosi yozsanglar, kanalimiz chiqib keladi. Telefon raqamlarimiz 99 kodi bilan 877 47. Koreya, Rossiyadan turib ham, butun chet davlatdan turib ham заказ bersanglar bo'ladi. Pulini yetib borgandan keyin kartamizga tashlab berasizlar. Salomat bo'linglar.